men YouTube'ga qishloq topish deb yozib ko'rdim. Qishloq topish uchun sidlar deb yozib ko'rdim. Mimi deb yozdim. Mimi. Mana shu yerda paydo bo'ldim. Endi pastga tushamiz. Hozir kreativdaman. Birinchi o'rinda bularni to'g'rilab chiqamiz. Chunki bu yerda hali o'zim ham yuraman. Bular yurib to'g'rilamagan. Chunki bular qanday nima desam endi. Meri yo'q. Meri men bo'laman endi. Bega. Hamma joy teshilib yotibdi. Bittasi tentagan bo'lib qoldi, yangi mer keldi deb. Hali to'poy ham bo'lib qolsa kerak. Bu yerda kichkinagina ko'lchalari bor. Yaxshi, bu yerlar yaxshi. Voy, mana ber. Hali men o'zimga uy tanlashim kerak. Ikkinchi, uchinchi qismi qilib olib tashlayman. Bu yerdagi hamma uylarda fakellar bo'lmaydi. Menga nima kerak? Uni o'rniga eshik olamiz. Bedding. Nahotki sherim zombi bo'lsa. Qilabdi. Qaranglar, qilabdi. Oldi, mana shu yerda uyim. Menga yoqdi. Keng tor, keng tor deyapman. Kengina shinam, mo'jizakor uycham. Boshqa uylarga ham lampochka qo'yib chiqay. Assalomu alaykum, brat. Yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Siz yangi keldingizmi? Ha. Qayerga ketdi, brat? Anidagi uyda oluvdim-da, hech kimniki emasmi? Ha, o'zi boshida hech kim olmayapti unda. Olavering. Ha, rahmat. Salladan so'rayman. Urib yo'lda yiqitib yumalatib ketaydim kuya. Ayadimda. Bratlar muncha eshik ochib yopaverasizlar. Taq. Quloqim ham qo'qib tashadi-yu. Diyu. Hali bular uyga bittadan karavat qo'yib chiqishim kerak. Voy, bili deyapman o'zi ham. Bili. Mana merda uyi. Eshigini ham tuzib qo'ymagan shu mer haromi ham. Mer akamiz uyda yo'q ekan. Endi uyini tashang qilib ketamiz desam yo'q. Unaqa tashang. Ay, brat. Mening sivilizatsiyam bu yerda o'rab olaman. Sizlar shunchaki endi bo'sh qo'yib qo'yadi deb o'ylagandirsizlar. Yo'q. Mana bunaqa emas. Qishloq kichkina ekan. Qishloq. Bitta manikiday uy, bitta menda bor ekan. Endi buni jihozlab chiqamiz, dirkillatib. Eshikdan kirgandan ya
Ya ya ya. Şundur Allah kaybındır Allah. Ey Rabbi Cellallah la ilahe illallah. Hı. Ben böyle bir kız kışka koydum. Çünkü krediklerini koruyorsa sakrep git yaptı. Piç gelip ben sandık. Yanımıza da sandık gereği. Sandıqlarımız bu. Elə götürüşkə yaxşı məzə. Bu yana mənə gereksinə gerekimiz. Ya mana bu sura qoqutkan nima deydi? Noyam yo'qda ko'rasizlar. Oltin kiyinamiz çünkü bize bir yerdə merimiz. Bizmi? Yo'q. Kiyim qo'yadigan bormi kane bu Minecraftda? Kiyim qo'yong'ich deyilarmidi? Heh, yo'q ekan. Yo'q, kiyim qo'yadigan bo'lish kerak. Mana shu yerda chiqish kerak edi. Narsalar ilib qo'yadiganim qo'yib shkaflarim bo'ladi. Yana kiyim qo'yadigan yo'q. Bo'lish kerak edi. Yo'q, bilan. Shuni ham yo'qmi kiyim qo'yadigan? Bor, ama ko'rmayapman. Aniq javob berib aytaman bor. Topilmadi. Boriga baraka deb. Mayli. Oltin qilich olamiz. Qolgan narsalar bu. Do'stlar, o'zirini ishim chiqib qoldi menim. Ya'ni nima desam endi, daram chaqirib qoldi deymi? Voy, o'l on. Devorardimu, lekinligu ma'unaqa emasman. Tamam, bu hayatdan almalar. O'stirgalga yo'q, shunga men mana ulardan olaman. Bir stak chubimiz bor. Dedim shundir Allah. Yana nima kerak bo'ladi? Non? Ay. Diamond. Birat uyingizga chopping, birat sizniki edi-ku bu.
balg'amim ko'parib ketdi. Qilichimizdan olib olamiz. U ana. Bu yerdagi hamma jitellar. Hamma birov jitel deydi, men jitel deyman. Çünkü asıl ismi ham vay pishmagan go'sht yo'qim. Asıl ismi ham bular jitel. Hamma jitel deb katta bo'layapti. To'shay, o'l. Ha mayli, oziq ovqatimni saqlayman. Ha mayli do'stlar, videomiz 10 minutdan oshib ketdi. Shunga endi xayrlashamiz. Aytasiz bu. Do'stlar, sizlar bilan shu yana so'laga oqqan sev bo'ldi. Kelasi videolar chiqishi uchun like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Xayr.